Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Navoiyda bugun kanalga obuna bo'lganmiz. Bo'lganmiz. Tekshiramiz. Mana. Xo'sh. Qani? Mana. Obuna bo'lgan ekanlar. Mana sizga 50 ming so'm pul mukofoti obuna bo'lganingiz uchun. Oxirgi 5 ta postimizga like bosganmisiz? Yo'q, lekin Может, bosgandir, tekshirib ko'raylik. Qani? Ko'raylik. Instagram bugun yuklovlikdi biz. Ha. Bosmagan ekanlar. Agar bosganingizda edi, 150 ming so'm pul mukofoti ekan. Bundan keyin bosing. Может, bu safar yutuqqa ega bo'lishingiz mumkin. Joybox do'konimizgacha. Yo'q. Agar obuna bo'lib qo'ysangiz, sovg'amiz bor sizga. Hozir. Ha? Ha? Muammo uni. Joy box deyapsan, mana buni. Mana. Obuna bo'ldilar. Sovg'amiz. Sovg'amiz. Super sovg'a. Rahmat. Mana sizga Joybox do'konidan sovg'amiz. Sog' bo'ling. Rahmat. Charchamang. Xo'p, sizlarga ham ishlasin. Charchamang.